Barchangizga Ramazon muborak bo'lsin. Saharlikda to'g'ri ovqatlaning. Alloh ro'zangizni qabul qilsin. Men yog'li bo'g'irsoqman. Meni yesangiz, kun bo'yi chanqoq va jig'ildon qaynashidan qochib qutula olmaysiz. Men yog'li somsaman. Saharlikda juda og'irlik qilaman. Oshqozon dam bo'g'ilib, kun bo'yi qiynalasiz. Men magazin noniman. To'yimli emasman. Konservantlarga to'laman. 2 soatda qorningiz ochadi. Men kechagi pizzaman. Tuz va ziravorga to'laman. Meni yesangiz, suvsizlikdan bosh og'riydi. Men oppoq nonman. Tez hazm bo'laman, soat 10 bo'lmasdan qorningiz ochadi. Saharlik uchun yomon tanlov. Men sho'r nonman. Tanadagi suvni so'rib olaman. Iftorgacha tilingiz tanglayingizga yopishadi. Men shokoladli kruassanman. Juda shirinman, lekin qonni quyultiraman. Iftorgacha chanqoq bosadi. Men shirin булочка man. Qon qandini keskin oshirib, keyin tushiraman. Iftorgacha holsiz qolasiz. Men achchiq patirman. Mazali, lekin oshqozonni yondiraman. Kun bo'yi suv izlab qolasiz. Men quruq pechenyeman. Og'izdagi bor namlikni shimib olaman. Saharlikda yomon fikr.